Eshitdim, sinibsan. Do'stlarim unutib, dushmanlarim ustimdan kuladigan kunga yetib kelman. Siqilib mana shunaqa o'tirmoqchimisan? To'g'ri, ishi bor. MC Groupga xush kelibsiz. Bizda 60 xil turdagi mashinalarimiz наличида bor va undan tashqari 4-5 xildagi elektromobillerimizga chegirmalar e'lon qilganmiz. Avtomobillarimizni 10% lizing hamda 30% kredit asosida rasmiylashtirib beramiz. Undan tashqari bizda Nexia 3 hamda Spark avtomobillarimiz ham bor. Ha, bo'ldi, tushundim. Mana bu oq zikrni nomiga оформление qilib beringlar, hisob kitobini man qilib yuboraman. Tushunmadim, nima qilganing bu? Man sandan motivatsiya olib shu darajaga yetganman. Ikkinchi kompaniyamni ham nomingga o'tkazib qo'ydim. Sani sinishing meni ham to'xtatadi. Qaddingni ko'tar.